mana shu kalima eng oliy bu kalimani ko'p ko'p aytishligimiz inshaalloh bizlarni jannat tomon yetaklaydi bu kalimani shunchaki aytib qo'ymasdan balki yurakdan aytishingiz kerak maqtanamiz mingta salovat aytdim mingta tasbeh aytdim mingta tahmin aytdim takbir aytdim salovat aytyapsiz Allohumma misoli ala muhammad deyapsiz payg'ambarimiz alayhisau vasallamni eslayapsizda u zotni ummatini xafa qilyapsiz namoz o'qing namoz sizni hamma faxsh vu munkar ishlardan qaytaradi o'qiyverish kerak bardavom bo'lib turaversak namoz to'xtatadi bu narsalarda, lekin agar u yiqilib turayotgan bo'lsa shunchaki u kutilgan natijani bermaydi-da. De. zikr deyotganimizda ham sanog'iga o'tirib olish kerak emas maqtanamiz mingta salovat aytdim mingta tasbeh aytdim mingta tahmid aytdim takbir aytdim salovat aytyapsiz ollohi masoli ala muhammad deyapsiz payg'ambarimiz alayhi vassallamni eslayapsizda u zotni ummatini xafa qilyapsiz olloh buyuk olloh ulug' deyapsizda de. qo'shningizni haqqiga xiyonat qilyapsiz yetimni haqqiga xiyonat qilyapsiz zikr degani ollohni eslashlik tasavvur qilib turib mana hozir aytyapmizki demak olloh meni hamma harakatimni bilib turibdi hozir ollohni eslayotganimga olloh faxr qilib turibdi deb turib shu zikr deb o'tirib qalbida ollohni eslab turib g'iybat qilsa ig'vo qilsa mana bu yerda zikrdan ko'zlangan maqsad zikr bu ollohni eslash aslida olloh qur'onda aytganidek astazubillah takfurun <tabukuruni>, meni zikr qilinglar meni eslanglar men ham sizlarni eslayman bergan ne'matlarimga shukur keltiringlar ku'frona ne'mat qilmanglar dedi alloh taolo demak allohni eslamoqlik allohni zikr qilmoqlik eng yaxshi zikr sizlarga man bugun bir taklif rasulimiz alayhialotu vassallamni aytmoqchiman eng zo'r zikr haqida gaplashmoqchiman zikrlar ko'p زكر دعاء لركوب تسبح لار. سبحان الله الحمد لله الله أكبر لكن إن جزالة بركليمة بارك لا إله إلا الله تر معاذ بن جبل رضي الله عنه ايتا دلر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة رواه أبو داود إمام أبو داود روايات قلنا أشبه حدثا payg'ambarimiz alayhi ssalotu vasallam aytyaptilarki kimni eng oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa u jannatga kiradi deyaptilar eng oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa keksalarimiz ustozlarimiz duo qilganda aytar ekan robbim ketar vaqtida la ilaha illalloh kalimasi bilan ketishni nasib qilgin deb birgina mana shu kalimani aytishlik bilan jannatga kirib ketadimi bu va'dani rasululloh beryaptilar sallallohu alayhi vasallam man emas azizlar lekin o'sha kalimani ayta olamizmi ertaga o'sha tilimizga doim kelishligi uchun biz nima qilishimiz kerak bu kalimani nafaqatgina tilimizga balki uni qalbimizga joylamoqligimiz kerak bo'ladi iymonning shobalaridan biri bu payg'ambarimiz alayhialotu vassallam aytadilarki al iymanu bid'un bid'un va va fa la ilaha illalloh iymon deydilar 70 nechta ham yoki 60 nechta ham shobaga bo'linadi va buning eng oliysi la ilaha illalloh kalimasi mana shu kalima eng oliy bu kalimani ko'p ko'p aytishligimiz inshaalloh bizlarni jannat tomon yetaklaydi azizlar alloh qur'onda aytadiki faalam annahu la ilaha illalloh bilginki albatta ollohdan o'zga iloh yo'q la ilaha illalloh kalimasi azizlar bu afzal zikr rasulimiz alayhissalom aytadilar afzalu zikr la ilaha illalloh zikrlarning eng yaxshisi bu la ilaha illalloh kalimasi dedilar bu kalimani shunchaki aytib qo'ymasdan balki yurakdan aytishingiz kerak aytadilarki bir hikoyani sizlarga aytib beray aqoiddan talabalarga dars beradigan bir shayx allomalardan birlari mana shu ustoz bir kuni bir to'tiqushni sotib kelibdi to'tiqush bilasiz nimani ko'p eshitsa shuni yodlab olib qaytaradi haligi ustozdan eshitaverganidan la ilaha illalloh kalimasini to'ti shunday o'ziga singdirib olibdiki har bir harakatida la ilaha illalloh deyarekan hatto uni darsga olib birga o'tirar ekan shayx ya'ni uning sayrashi mana shu kalima ekan chug'urlash emas la illaha illalloh shogirdlar aytyaptilar bir kuni kelsa ustoz yig'lab o'tirgan ekan ustozlarni yig'laganini ko'rgan shogirdlar hayron bo'lib ustoz nega yig'layapsiz debdi to'ti mushuk yeb qo'ydi debdi shunga shunchami ustoz debdi olib kelib beramiz sizga yangi to'ti debdi ustoz aytibdiki yig'lashim boshqa narsaga to'ti qush la ilaha illallohni nechi oydan beri qaytaradi doim shu kalimani aytar edi lekin mushuk yeyayotganda u la ilaha illalloh demasdan faqat chuqurladi xolos nima uchun chunki u la ilaha illalloh uni faqat tiliga kirib yodlanib qolgan edi uni qalbida o'zi boshqa sayrash bor edi meni yig'layotganim men nechi yildan beri la ilaha illalloh kalimasidan dars beryapmanu jon berayotganda nima deb yuboraman ekan deb yig'layapman degan ekanlar allohdan ketar vaqtida mana shu kalimani aytishni işte, so'rash kerak bilmaydi kim nima deyishlik kim bu kalimani qanday aytadi hech kim bilmaydi buning uchun tilimizni doim mana shu kalimaga burishimiz kerak azizlar agarki odat bo'lmasdan boshqa odatlarga qo'shilib olsak unda la ilaha illallohni o'rniga o'sha gapni aytadigan bo'lib qolamiz ana shuning uchun ham bu kalimani bugun biz afzalligi haqida gaplashar ekanmiz qayta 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 zikrni shunga moyil qilishimiz kerak men sizlarga bu shu kalima to'g'risidagi bir hadisni aytaman bu hadis najot kaliti azizlar shu kalimani najot kaliti la ilaha illalloh agar shu kalimani shu hadisni eshitganimizdan keyin tilimizga la ilaha illallohdan boshqa narsa kelsa biz ancha qalbimizni tozalashimiz kerak keling men sizga shu hadisni aytib beray. bu hadis imomi termiziy vatandoshimiz imomi termiziyda rivoyat qilinadi عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر مز عليه والسلام شندي دیدلر إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة فينشر عليه تسعة وتسعين سجلا كل سجل مثل مد البصر رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام qiyomat qoyim bo'lganda deydilar meni ummatimni ichidan bir kishini olloh ixtiyor qiladi va uni qo'liga to'qson to'qqizta sijil degani to'qson to'qqizta sijil beradi uni butun hayotini yani yozgan yana ham tushunarlisi qilgan hamma ishimizni yozib yozib uni sarjin qilingan bir holatga olib kelgan mana shunaqani har biriga deyapti payg'ambarimiz alayhi vassalam to'qson to'qqizta beradi o'sha har bir juzi o'sha bitta sijilni tahlaganda ko'z tushadigan darajadagi uzoqqacha borar ekan ko'zingiz qayergacha borsa shu bizni yozilgan ishimiz azizlar ularni yozgan farishta ularni hammasini qo'yib har bir sijilni ko'rsatgandan keyin alloh taolo so'rar ekan bandaga qarab ko'rdingmi shu narsalarni ha ko'rdim birortasini inkor qilasanmi deydi ekan qarang olloh so'rayapti seni amallaring yozilgan daftaringdan birortasini inkor qilasanmi deyar deyarekana banda ekanmiz la yo robbiy yo'q yo robbiy inkor qilmayman inkor qilishni ilojisi yo'q farishtalarga buyurib olloh yozdirdi olloh ekan seni biror uzring bormi ekan uzring bormi ya'ni o'zingni oqlaydigan narsang bormi shuncha narsangni ichida turibdi gunohlar yozilgan shuncha ichida uzring bormi banda aytar ekan la yo robbiy yo robbiy uzrim yo'q ya'ni nima ham uzr aytadi nima ham qiladi alloh ekan bandasiga ammo ore sening bizning huzurimizda bitta yaxshiliging qolgan shuncha gunohlaring yozilgan lekin bitta yaxshiliging bor bitoqa keltirar ekan bitoqa degani bu kichkinagina bir varaq shuni olib kelarekan alloh taolo mana shuncha ko'zini yetmaydigan darajadagi gunohlar turibdi va bitta sejildi bitoqani olib kelar ekan keyin olloh aytar ekan adolatda mana bu gunohlaring mana bu bizga kelgan yaxshiliging endi taroziga qo'y banda aytar ekan yo rabbiy buni taroziga qo'yib nima qilaman shuncha mujallat bo'lib ketgan gunohlarim tursa bu kichkinagina varaqni berib bu seni yaxshiliging deyapsan robbim buni qo'yishimni nima hojati bor alloh ekan qo'y bugun hech kimga zulm qilinmaydi o'shani qo'ysa haligidan og'ir kelar ekan bu bitoqada la ilaha illalloh kalimasi yozilgan bo'lar ekan agarki o'sha kalimani azizlar qalbi ila vujudi ila aytgan bo'lsa endi la ilaha illalloh kalimasini doim aytib turishlikni o'rganishlik uchun ulamolar bizga tavsiya beradiki bu kalimani ko'proq aytib yurish kerak la ilaha illalloh kalimasini aytib yurishimiz kerak bu kalimani yurakdan aytish kerak va uchinchisi bor bugun hozir hamma o'ylanib turganiga javob mana shu uchinchisida kalimaning ma'nosiga amal qilish kerak ma'nosi nima edi uni la ilaha illalloh ollohdan boshqa iloh yo'q dedikmi ana endi o'sha ollohni haqiqiy bandasi ekanligini his qilib unga itoat qilib yashamoqlik mana bunda tursa shunga amal qilsa inshaalloh o'sha kalimani mukofoti bilan inshaalloh jannatga kirishlikni alloh taolo va'da beryapti faqatgina hayotiy tajribamizda shunday bo'lganki ko'p ustozlardan eshitib oxirgi kalimani la ilaha illalloh darajasiga olib chiqib kelish uchun qancha mehnat qilib bunga erisha olmagan hollarini juda ko'p guvohlari bo'lgan shuning uchun bu narsani ko'proq ko'proq harakat qilishimiz kerak kili. bitta hikoyani sizlarga aytib bermoqchiman azizlar buyuk muhaddis olim bo'lganlar abu zura roziy rahmatulloh alayhi muhaddis bo'lganlar bu kishi hadisdan dars berganlar abu zura roziy rahmatulloh alayhi bu foniy dunyodan ketar vaqtlarida ularning eng yaqin shogirdlari abu xotim roziy va muhammad ibn muslim rahmatulloh alayhi oldilariga kirdilar ustozlari jon beryapti nechi yil ustozdan hadis darsini olgan endi shogirdlar ustozni oldida o'tirib o'zlariga nechi yil hadisdan dars bergan ustoziga siz la ilaha illalloh kalimasini talqin qilgani hijolat qana qilib aytamiz deyapti lekin ustoz bu buni aytmayaptilar ular hijolat bo'lyapti oxirgi kalimasi ustozimizni la ilaha illalloh bo'lsa edi deb orzu qilyapti lekin ularni aytolmayapti o'zi odatda mayitni oldida o'sha bir inson bu dunyodan ketayotganda o'tirib unga ayt deb bo'lmaydida balki o'zi qaytarib o'tiradi la ila illallohni qaytarib o'tiradi shoyatki eshitib shuni qaytarsa chunki shuni so'raganimizda shaytonni vasvasasi bilan aksi bo'lib ketib qolishi mumkin shayton aytma deb turadi boshiga kelib o'tirib oladi shayton aytma aytma deydi lekin haligi ikki shogird buyuk muhaddisni oldida shuni qilgani ham odob o'zlariga odob sanamayapti shunda ular muhammad ibn muslim rahmatullah alayhi bilan narigi shogirdlari bir yo'l o'ylashdi jon berar holatdagi ustozni oldiga kirib ustoz sizga bir hadis aytib bersak maylimi dedilar bir hadis aytib beraylik dedilar ko'zlari bilan ishora qildi ayt deb muhammad bin Mus muslim rahmatulloh alayhi quyidagi hadisni o'qidi hadis bilasizlar odatda falonchi pistonchidan u undan bundan, bundan deb rivoyat qilib aytilib payg'ambarimiz alayhissalomgacha aytiladi mana shunday rivoyat qilinadi san'atlar muhammad ibn muslim rahmatulh ala alayhi sanashni boshladilar menga zahoq ibn mahlat abdul hamid ibn jafardan rivoyat qilingan u esa solihdan rivoyat qilgan demoqchi bo'lib u solih dediyu ustozni holatini og'irligidan yig'lab yubordi hadisni qolganini aytolmay qoldi faqat o'sha ah, bitta roviy solihga kelganda to'xtab qoldi yig'lab yubordi aytolmadi chunki nechi yillik ustozdan ayrilyapti yonlarida turgan ikkinchi shogirdi abu zur'a rahmatulloh alayhi buni ko'rdida oldilariga kelib abu xotim rahmatulloh alayhi qaytib keldida man aytaman dedi narigi sheriklari o'tirib bu kishi ayta boshladi bizga bundor aytgan unga abu osim abdul hamid aytgan abdul hamid ibn jafardan rivoyat qilgan ibn jafarga solih dedida de, bu ham solihga e kelganda yig'lab yubordi aytolmayapti ustoz esa jon berar holatda yotibdi shunda abu sura rahmatlah alayhi ikkala shogirdga qaradida ustozlar shunaqa bo'larekanda o'tkaz meni dedi o'rnidan o'tkizdi ustozning nazdida shogirdlari hadisni bilmayapti ustozning nazdida shogirdlar hadisni bilmayapti o'tkazinglar meni dedi hadisni yotib aytmayaptida azizlar hadisni yotib aytmayapti o'tkazinglar mani dedi shu zotni o'tkazishdi ustozi boshladi eshitinglar deyapti shogirdlariga qarab bizga bundor aytgan unga abu osim abdul hamid ibn jafardan rivoyat qilgan u solihdan solih ibn abu g'aribdan u esa kasir ibn murra hazramiydan u muozi ibn jabaldan rivoyat qilgan muozi ibn jabal payg'ambarimiz alayhissalomdan eshitib quyidagini aytadi kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa u jannatga kiradi deb shu hadisni aytib kimning gapi oxirgisi la ilaha illalloh deb jon bergan ekanlar eng oxirgi o'sha şey ollohni h lafzi bilan jon bergan ekan kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa deb la ilaha illalloh deganda de joni chiqib ketgan ekan ustozlarni bu holatini ko'rgan shogirdlar ta'sirlanib yig'ladilar hatto oxirgi holatida ham kalimani to'g'ri aytgizdirib hadisni to'g'ri aytib tillarida shu kalimani aytib ketdilar shogirdlar buni aytkizdirdilar va o'zlari shunday xursand bo'ldilarki ustozining oxirgi kalimasi la ilaha illalloh bo'lganligini bizda ham qorilarimiz qordadalarimiz kar borki jon berar holatda shogirdlari chiqib jilyosin qilamiz deb yosinni o'qiyotganda adashib ketganda jon berayotib luqma berib olamdan o'tgan qor akalarimiz bor luqma berib shogird o'qiyapti adashib ketsa shu holatda luqma berib o'qiyapti shunday buyuk qordadalar borki dars berayotganlarida darsini de xatosini to'g'irlab to'g'irilab turgan holatlari bor nima uchun chunki ular mana shu qur'onga bo'lgan muhabbatlari yoki hozirgi muhaddis ustoz kabi la ilaha illalloh kalimai bo'lgan muhabbatlar <laughs> nafaqatgina tilida balki qalblarida edi azizlar <laughs> iloji bo'lsa boshqa so'zlarni <laughs> g'iybat ig'vo yolg'on <laughs> yashiq hamma narsani to'xtatib tilimiz taomdan bo'shadimi boshqa dunyoviy o'zimizni ishlarimizdan bo'shadikmi darhol la ilaha illallohni aytish kerak alloh ha azza va jalla hammamizga mana shu kalimani oxirgida aytishlikni nasib qilsin bu kalimani aytar ekanmiz la ilaha illalloh kalimasi bilan alloh taolo bir bandani jannatga kirgizib yuborar ekan qancha qancha gunohini kechirib birgina shu kalima bilan uni almashtirib yuborar ekan bugun bir jamiyatda yashayotgan bizlar la ilaha illalloh degan yurtdoshimizni dindoshimizni xuddi shunaqa kechira bilishimiz kerak bitta jamiyatda yashayapmiz mingta xatosi bo'lishi mumkin lekin xatoni kechirguvchi alloh taolo ekan bitta kalimaga almashtiryapti nega biz bitta safda namoz o'qib turib ham kechira olmaymiz bitta yurtda yashab bir mahallada yashab la ilaha illalloh deb turgan odam payg'ambarimiz alayhialotu vasallamga iymon keltirib turgan odam demak bizni do'stimiz u bilan hech qachon uni haqqiga xiyonat qilmasligimiz kerak payg'ambarimiz alayhissalomni boshqa hadislari bor qiblamizni qibla degan kitobimizni kitob degan mana shunday e, payg'ambarimizni payg'ambar degan kimsa bizga do'st bo'lishligi va uni qoni nomusi obro'si boshqalar tomonidan to'kilishi harom deb bizga o'rgatilgan tamom biz shunday bo'lishimiz kerak mana shunda biz o'sha kalimaga hurmat ko'rsatgan bo'lamiz azizlar alloh taolo hammalarimizni la ilaha illalloh kalimasiga sadoqat bilan hayot kechirishlikni nasib qilsin duo qilamiz bismillahir rohmanir rohim yo robbil alamin duoga qo'l ko'tarib turgan hammalarimizning eng oxirgi kalimamiz la ilaha illalloh muhammadi rasululloh bo'lishlikka nasib qilgin duoga qo'l ochib turgan hammalarimizni ko'targan qo'llarimizni kabatullohga yetkazgin yo robbiy xonadonlarimizga obodlik vatanimizga tinchlik bergin sallallohu ala alihi ajmain allohu akbar